Mana navbatdagi tomimiz bitta 15 ga 22. Shiperlarni qotirib qo'ydik tarnovlari bilan. Mana lombozlari bo'lgan, tayyor. Mana firmalarimiz ishi joyida turibdi, qimillamagan. Lomboz qilgan, loy bosgan, loyni tashlagan. 10 santimetrgacha bosilgan loyi. Firmamiz 1.25 ga tashalgan orasi. Reykalarimiz shiferga moslangan. 75 dan tortilgan reykalar. Reykalar ham shu konteynerda o'zidan bo'lgan. Nomerlarim 88 668 45 45. Kimga xizmat kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.